Hurmatli harakat ishtirokchilari, Yangi yil bayrami yaqinlashishi munosabati bilan Toshkent shahridan boshqa viloyatlarga va Toshkent viloyatining tog'li hududlariga harakatlanuvchi haydovchilar soni keskin ortadi. Shu munosabat bilan ushbu yo'llarda harakatlangan haydovchilarimizdan ob-havo sharoitlarini inobatga olishlarini va yo'lga chiqishlardan oldin transport vositasining texnik sozligi, shina protektorlarining talabga javob berishlarini inobatga olib harakatlansalar maqsadga muvofiq bo'lar edi. Shuningdek, haydovchilarimizdan ushbu yo'llarda harakatlangan vaqtlarida oraliq masofalarni saqlashlari, tezlikni me'yordan oshirmasliklarini, bundan tashqari kunning qorong'i vaqtida havo haroratining keskin tushib ketishi natijasida yo'llarda hosil bo'lishi mumkin bo'lgan muzlabalarni inobatga olib, tezlikni oshirmasdan va shuningdek tuman tushishini inobatga olib harakatlanishlari tavsiya etiladi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, Yangi yil bayramingiz muborak bo'lsin.